Давай. О! Хоп, хоп. Judayam chiroyli. O, Piper. Mazam yo'qlaman. Ma. What? Voy. O, men ham tegizdim. Mana ratsam bor edi. Yo. Mana meni ham bor edi. O, voy onayni. O? Nima bu? O, birinchi marta yitdim, ura. Hozir alamni olaman. O, nima bu? Qurolim yo'q dedi. Nima qilishim kerak endi? Olamiz. Otakaya. Gerçi tutamaz. What? Yo. Be cool. Adam oldu bu. Mana optu. Ol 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 ostashima. O mana clone'um var. Bizi gitmesiniz. Ma. Yedim mi? Давай бирге бирок қоймыз. Қанақа деп бот. Енді мен көрмес боламын. Өзім өлдіремін енді. Йо, тоқта. Мына, сәнге. Ач қоям, маставадан алдым. Уа, бұ неме? Бұ неме? Ай, қышбақ бер радио. Ой, қой, қош есімнен шығып қапты. Енді көксәге авали. Bo'ldi. Xo'sh, qaytamiz. Buni qo'ysa, buni aylantirib, shunaqa chiqadi. Maykim bo'ldi, gadi. Salom. Voy, bo'tli. Hech qizlaring. Yeboy, Brawl Talk çıktı, Brawl Talk. Bu nima deyishlar mumkin, ya'ni 3-chi qism Brawl Talk haqida juda ham yaxshi narsalar. Chunki olasizlar mana bu har doimgidek, ya'ni premyera ozgincha qismini ko'rsatam sizlarga, balkim yoqadi, yoqmaydi. Bu qachon chiqadi? Ya'ni vaqti bor, har 2 kunda soat 5 da chiqadi. Ko'ringlar, har bitta qismi chiqadi. Lekin multfilm tugagandan keyin boshqa multfilmga o'tamiz va ular ham qismli bo'ladi. Sizlarga aytib qo'ymoqchi edim. Xo'p, hammaga xayr, like, podpiska, kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.